Hammaga salom. Короче, bugun biza tog'ga ketyapmiz bolalar bilan и sizlarga vlog qilgimiz keldi. O'shaning uchun vlog olmoqchimiz. Hamma narsa tayyor. Ana bolalar, короче, bilet olgani ketishyapti. Xohlasang ko'rsat bolalarni. И biza bilan Muslim boy operatorimiz. Okey. Okey shu yerda, to'g'ri? Nima To'g'ri, gap? Endi to'g'ri. Bugun nima qilamiz? Aylanib yuribmiz. Aylanib Toqqa. yuribmiz emas, toqqa ketyapmiz. To'qqa ketyapmiz. Короче, hozir biletni olamiz kassadan и tog'ga go. Aka, assalomu alaykum. Qayerga ketyapmiz, aka? Bizami? Ha. Bilmayman. Qanaqa? Qatfandir ketyapmiz. Hech qaysi bormagan, просто taxmin qilib ketyapmiz endi. Bilet ola olsak bo'ldi. Allohga tavakkal. Allohga tavakkal. Qaytib kela olsak bo'ldi ertangi. Biletlarni oldik. Mana oldik. Endi 100 mingdan 400 mingga tushdik. man yerdan bolalarga bilet. Keyin anu poyezdga chiqqanda aytib qo'yasiz, mana bu bola bilet olib berdi bizga. Ben hammaga aytaman. Ha? Bola qaraveringlar deb. Hamma bola bilet olib berdi. Qara, bitta qarsicham boringlar deb. Qarsicha olib qo'ying. Aka, qayerga ketyapmiz? Mana yozib qo'yibdi-ku. Sizdan anu olmoqchimiz, intervyu. Yerda bir chetiga. Intervyumi? Qayerga edi? Boy, nomini nima dedingiz boya Toshkent, bilet olayotganda? Xo'jakent 64 29 sana. Xo'jakent. Xo'jakent aka. O'zi nima? Xo'jakentmi? Hajikent? Hojikent. Yangi joy nomi. Hojikentga ketyapmiz. Narxi Hojikent. Narxini aytmang, narxini 100 ming dedingiz. 64 29 aka. To'la ketdi. Jigarlar biza poyezdga chiqib oldi, endi ketdi. Kirmasang obzor qilib beraman poyezdni. Bu yoqda 100 kilodan oshiq bo'lgan Super Vandam Sigma Boy. Aka, nima Yo'q. o'tirib oldingiz bu? Kayfmi sizga? Короче, mana shu yerga joylashdik. Bo'm-bo'sh ekan, nimadir. Yo, endi odam ko'payadimi? Lekin zo'r joylashib oldik. Like bosib, kanalga obunani bosib qo'yinglar. Agar shunaqa vloglar chiqishini xohlasanglar, kommentariyga yozib ketinglar. Qani, qani, qani. Bitta bu, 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 bu. Pashti. Mana, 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 mana bu boladan. Qani, Ertalab. qani, qani, qani. Let's go. Vu, Sigma boy, Sigma boy. E, ko'tarmang, ko'tarmang, ko'tarmang. Qamalib ketasiz hozir. Tush oyoq tegar. Da, militsiya kelyapti. O'tiringlar bo'ldi, joylashinglar. Assalomu alaykum, qadrli bizni ko'rib turgan teletomoshabinlar. Va nihoyat biz yetib kelish arafasidamiz. И nima bo'ldi? Shu orada uzilib qoldik. Короче, o'tirdik, o'tirdik, charchadik, o'tirdik и всё. И va nihoyat mana shunaqa go'zal manzaralarga yetib kelishni anonsini ano qildik. Ko'rsatib qo'ying jigar. Bu yog'i ozgina to'silib qoldi-ku, ну, ну, ay bo'ldi, go'zal manzara yo'q ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Go'zal manzarani to'sib qo'yishdi. Azizbek aka, nima desang endi shu? Biz hozir sport telekanaliga intervyu oldik. Mandanmi? Bilmadim. Mandan intervyu oldi mana bu bola. Sport telekanaliga. Qani? Ha, u chirchiq suvi. Hozir xurza xullas biza toqqa chiqamiz. Eng baland cho'qqisiga chiqib, gorizont, samolyot, planch, vis, yo vis ko'rmaymiz. Yo, biz qo'lda qilsak bo'ladi. Keldikmi уже? Da, pashta yeb qolmang. Pashta kelib qolamiz. Hamma davom to'g'ri, etinglar. manimcha keldigi. Ha? Yo'q, hali kelgan yo'q. Balki kelgandir bizda. Bo'ldi agar. Agar kelgan bo'lsa, Bo'ldi. Bo'lmasa biz sekin tushib olamiz. Sal o'zimizga kelib, keyin yana vlogga davom ettiramiz. Biz keldik, и bolalar bilan ketyapmiz hozir. Hozircha qayerga borishni bilmaymiz, birinchi kelishimiz и просто так Boshoqqan tomonga ketyapmiz. Ko'pchilik mana shu tomonga yurgan ekan. Shuning uchun odamlarga qo'shilib mana shu tomonga ketyapmiz biz. Maqsad teparoqga chiqish, u tog' uchiga chiqmoqchi edik o'zi. Lekin sal neto'g'ri variantga o'xshab turibdi. A так o'sha yerga chiqib borsa qichuv bo'ladi menimcha. И o'sha yerga chiqib, uporlarni olib olganmiz, gorizont ham tudasida videolar olmoqchimiz. Bu нормальный. Like, подписка ni bosinglar. Yo'q, Gazlab. kuchi qolsin uni. O'lib qoladimi o'zi? Давай gorizont. Давай, давай, давай. Bildim, o'sha yerga chiqaylik deyapman. Давай gorizont. Давай gorizont. O, o, qayerga? aytdimi qilmaydi deb. Давай. Qopka bilanmi? Давай. O. Push, push. Pushla qo'rmadingiz-da. Qichu. Mana qilib berardim, yuklarim bor-da, просто hozir tepaga chiqaylik. Yo, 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 yo. Tepaga chiqaylik, qilamiz. Yo'lma-yo'l avra ishlab ketyapti. Hali bola. kuchni asrash kerak. Hali tepada ancha Tepaga chiqish bor-da. Tadqiqot ishlaymiz hali. Oy- Chiqsanglar, mana bu yerda mashqlar qilib chiqsanglar, qiziysizlar. Keyin bemalol u yoqda borganda bemalol ha mayli. Короче, bugun oyog'i ishlaydigan kun. Oyog'i ishlab ketamiz endi. Ular вообще bu yoqqa ketishyapti. Bu yoqdan chiqsa bo'ladimi o'zi? Yoqdan uyga chiqasiz. No, narog'i. Yo'q, kanatga ketishyapti-da ko'pchilik lekin. Ну mayli, давай yo'l topib olamiz, jigarlar, charchamanglar. Biz yana qiziqroq narsa bo'lib qolsa yana qaytamiz, а так bilmadim. E, cho'tam nima qilyapsizlar bolalar? Shamol, короче, ovoz bormi yo'qmi bilmayman. Biza u yoqqa chiqmoqchimiz, короче. O'sha yerga. Hozir man sizlarga yerni ko'rsataman. Короче, bu yer uncha ko'p chiqmadik, lekin sal нормальный chiqib qo'ydik, a. U charchadinglarmi o'zi? Charchadingizmi, Azizbek aka? Sizchi? Hali boshlandi. Hali boshlanishida o'sha. Biz до конца chiqmoqchimiz. Orqadagi tog'. Yexe. O'limgacha o'sha to'g'ri. Shu yerda like, подписка ni bosib tashlaysizlar. Biza, короче, tog' uchiga chiqib, просто gorizont turish uchun video qilmoqchimiz. Shuning uchun uchiga ketdi. Ravoch yo'qmikan? Tepasida ravoch yerdik bo'lsa. Biza amallab kichkina tog' ustiga chiqdik. Наконец-то. Nima deysizlar bolalar, hansirab o'lib qolay deb. Oyoq chiridi lekin натуре. Amalladik, hozir dam olib, u uchiga chiqamiz onasi ham. Mana buni mazasi qochib qolyapti desa. Давай, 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 давай. Jinni bo'lsa ham qiyin-da. Yo-mayo. А так sinfdoshlar bilan, kursdoshlar bilan, o'rtoqlar bilan kelinglar, zo'r joy. Godzilla Реально maza qilasizlar. Nima edi? Necha pul edi anu? 10 ming kirish. Ketadi-yu. Oo. Bu yoqga kelish 10 ming so'm, электричка yuradi. 1,5 soatda kelasizlar Toshkentdan. Ertalablar yuradi, kechqurun ham bor qaytib ketishga-da. Зато maza qilasizlar, lekin bir o'zinglar kelmanglar, bir o'zinglar натуре zerikasizlar. Hacha bitta mana bunaqa harib o'rtog'inglar bo'lsa. Yo'q-ma, yo'q, namuncha ko'p bular. O, boshidan. Короче, biz o'zimizni ko'pchilik desak, to'rttaginamiz-da, ko'pchilik desak, ana ularni qaranglar. Yo'q-ma, yo'q. Namuncha butun maktab olib kelganmi bular? Yo'q-ma, yo'q. Boshlanishiga oddiy video qilib qo'ysang bo'ladi. Bu yerdan olmaymiz aka. Yo'q, yo'q, bu yerdan olmaymiz. U chiqamiz aka tepaga, до конца. Ko'pligini qaranglar bularni. Bizni kelishimizdan maqsad ham video olib, ham dam olib ketishda. To'g'rimi aka? To'ppa to'g'ri. Da. Kelinglar. Tarzi bu yoq. Sog'lom turmush tarzi biza joylashib oldik, короче. Mana shu uxlaymiz bugun. Daryo toshqin suvlar nima edi? To'lqin. To'lqin o'tolmayman yor yor deydimi? Ha bo'ldi. Давай, давай, boshla, boshla, давай. Chiqa bo'ladi, давай. Ah. Bu biza chiqyapmiz. O, naryoqda edik. O, naryoqda edik. Pastga chiqib, o, naryoq uchiga chiqamiz. Даже yerdan ham oshib o'tamiz. 1 Давай, 1 2 3. 1 2 3. Ya Alloh rozi bo'lsin, bo'ldi. Yo'q, qo'limda ravoch bor-da, bitta qo'lda chiqa olmabman. Давай, ketdi. Voy, ketadi. Do'chani o'rnini bosyaptimi hozir? 100%. Bitta Tuz. tuz yetishmayapti. Agar tuz bo'lganda вообще kayf bo'lardi. Давай, ketdi. O'zbekistonda mana shunaqa joy borligini bilarmidinglar? Yo'q. Bilmasanglar Bilmasdik. endi bildinglar. Bos ham, sandan qo'rqib ketaman men. Ota-onangga nima deyman borib. Ye, sakra. Ketdi usta. Yo'q-ma, yo'q, jigarlar, короче. Shunaqa joylarda amallab yuribmiz-da. Uy, e, papag'im. Naskiyim. E, olib berib yuboring, jigar. Jinnida mana. Men qayerdan bilib o'tiribman tushib ketishini. Abdushi, Alloh rozi bo'lsin. Dumalab ketlarini. To'ylarimda duo qilaman musulmon. E, mana yana rivoj. Rivoj islam? Mana shunday turibdi. Qaytishda olamiz. Okey, ketdi bo'lmasa tog'ga. Yuramiz до конца. До конца. Qaysi? Bu tomongami? Yo, damn bro. What is it? Oppoq, oppoq. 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 O. Ketdi aka tepagacha. Oxirigacha, bolalar. Mana bu yoqni olish kerak. Давай. Voy. Ketdi, давай. Ketdi. Короче, опасный joylardan o'tyapmiz. Ehtiyot bo'l. Hozir. Eng muhimi. O'zi arzon matoh, lekin hozir shunga misol. Men Azizbek aka. Qarab chiqdinglar. Otasi Mamatga boramiz. Chiqish kerakmi? Yo'q, e. Ol. Ha, chiqishyapti bitta-bitta. Azagan paketdan kimdir olsinki. Ha, mana Chiqolmaydi. Ya havo ayniyapti. Yomg'ir yog'avermasa bo'ldi. Quyosh ham kirib ketdi. Qaytish o'ylaylik biz. Ya qaytish bir gap bola. Soat nechi bo'ldi? Soatni ko'ring. 11:39. Men o'sha bir 2 bo'lib qoldi deb o'yladim. 2 bo'lib qoldi deb o'yladim. Endi 11:39 bo'libdi. 11:39? Ha? Soat 11:30 bo'ldi aka. Endi. Alloh rozi bo'lsin. Bolalar mana kelsanglar, bolalar, qizlar farqi yo'q. Если что, telefon qilib yo'lkaralarni ko'taraman, yeb ichish ko'taraman desanglar, men ham sizlar bilan chiqaveraman. Mana shu gitli qilib aylantirib kelaman mana bularga. Uchiga chiqib, короче, gorizontdan tudusida videolar olamiz. Jigarlar, o'sha biza chiqdik. No. Uncha charchash bo'lmadi, lekin mana bu ham chiqmoqchimiz. No. Hatto iyag'am bo'lmasa, vaqtimiz bor bo'lsa. No, vaqt bor, просто yomg'ir yog'ib yuborish ehtimoli ham bor-da. Hozir ozgina syomka qilib ketamiz bu yoqda. Syomka jarayoni. Lekin atmosfera qichig'i, atmosferaga вообще gap yo'q bor. Просто monster. Qarshi, qarshi. Bola bilet olib berdi menga. U ana. Men bola ovqat olib berdi menga. Biletni bu olib berdi. To'rttalik. Men bu ovqat olib berdi. Men bu ham ovqat olib berdi. Men video nimaga keldi o'zi? Pul to'ladimi? Nega? Sponsormi? Ha, yo'q. Oh, balla. Sponsorda отдельно kostyum beringlar. Tez. Tez. Qarshi. Tez, tez. Sugini beringlar. Biz bundan keyin undan malanga chiqdik. Ketaveramiz bolalar. Voy, uni kichkina joyga chiqqandik. To'xtatib ko'rsataman. U naraqa chiqadi-yu mana. Hozir biz undan ham balanga chiqdik, lekin u jinnilar o'ninga chiqamiz deyapti Hozir endi. boramiz. Suv ichamiz-da yo'qdan. Ha, keyinchi to'ti. Keyin qayerga ketamiz? Ayting shuni. Qarang. Mana bunga boramiz, oqqa. Aha. Lagerchaga. Suv olamiz, ichamizda, to'g'ri unga qarab boramiz. Dars. Biza просто farqi yo'q bizga. O'lim bor, qaytish yo'q. Ava. Lekin bular hozir Tavba tavba deylar, bolalar yoshlar nima o'rgatasizlar sizlar? Bular nima qilishyapti? Shug'ullanyapti. Ha. Mana bunda ham o'run. Olamiz, iPhone'ni. iPhone. O, qoch. Ha, O'z syomka jo'rmay. Mana ketyapti mana. Voy, Yetti emas, yaxshi. atrof вообще. Ketdi. Agar shu video 1 million yig'masa, like Qochib turish kerak. yig'sa, o'sha yoqqa chiqamiz deyapti bolalar. O, mana. Ey, Alloh rozi bo'lsin. Charchadi odam, ey. Voy. Sizlar to'xtamayapmiz bular, yana chiqamiz deyapti. Ata, ответ keldi. Va biz yana to'xtamayapmiz. Ey, bu gullarni qaranglar. Qo'y, kadr qilib beraman. Jim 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 jim. Mana normalisi. Normalisi xo'p turki. Bitta bitta mana qarang mana. Kadr qaranglar. Vau. Ha, gullarni qaranglar ko'pligini. Aziya to'xtamayapmiz biz. Yana Yo'q, biz aytganimdek boramiz. Boramiz. Qani, yuqori. ko'rinmayapti shu yana. Xullas boramiz o'sha yerga. Suv olaylik faqat, ichib boramiz. Bo'ldi. Eng muhimi suv hozir. Xullas biz o past edik, o prям. O naryoqda edik. Hozir chiqdik. Hozir sizlarga bitta prank o'rgataman. Vis aholini qulog'ini tinch qilib qo'yadigan prank bu. Nima qilib qo'yadigan prank? Aholini qulog'ini tinch qilib qo'yadigan prank. Ketdi u yana. Tezroq boraylik, chanqab ketdi odam ey. Yuribmiz. Kim qo'shiq aytishni biladi, qo'shiq aytsa. Qo'shiq aytib ketdinglar. Ana, ana, qo'shiqchi. Ha, yo'q, bitta. Qo'shiq aytib. E? Mana qo'shiqchi deb o'yladinglarmi sizlar? Yo'q, adashasiz. Ulug'bek Rahmatulloh, sizdan bitta. Charchab ketdi, odam chiqib to'xtamayapmiz. O, bunaqasi aylanyapmiz hozir. Bunaqasiga aylanib boramiz hozir. Bunaqasi aylanib bu tepaga. Ana shu yerda yugurib video olsak deyman. Hali emas, ketdik, hali qaytamiz. Bu yerdan qaytdik. Anta lolazor bor. Qayerda? Tepada. Ketdi. Birinchi suvga bor. Birinchi suvga boraylik-da, eng muhimi. Вообще hozir jinni bo'lib qolamiz agar. O'rtoqlar charchadik, oyoq og'riyapti, qo'l og'riyapti. Lagerga yetib olsak, suv ichib dam olib, dakan yuramiz ekan. To'xtamasdan yuryapmiz. 30 minut dam oldik, unda ham shug'ullandik. O'rmonda. O'rmonli joylar. Ballaga o'rmon yoqibdiki. Ha, benzin topdim. Ha? Mana shu yotib qolsak bo'lar ekan-a? Chiqu joy qilib olsak. Biz mana gulxan qilib, gulxan qilib. Mana, davay. Mana buni ham ko'rsatgan mana. Bolalar, короче, bu yoqda dam olishgan ekan. И agar нормальный поддержка qiladigan bo'lsanglar, kommentariyalarga yozib, like, подписка lar bosib, xuddi shu joyda mush bir kun kelib yotib ketarmiz. Tog'da prям boshqa narsalar yoqib, mana bu yerga chaylalar, chodirlar qurib, Faqat aktiv yorib kerak-da. Да, просто aktiv bomba qilishinglar kerak. И xudo xolasa mana shu kelib alohida video olib ketamiz. Prям katta video bo'ladi. 24 soat tog'dagi o'rmonda tam туда suzadi. Olishimiz ham mumkin. Hammasi sizlardan. Xohlasanglar donat qilinglar. Agar donat qiladiganlar bo'lsa yokida videoga homiylik qiladiganlar bo'lsa, именно shu joyda o'sha videoni olamiz и o'sha sponsor reklama qilib ketsak ham bo'laveradi. Sponsor yaxshiroq bo'lsa, Tagiga karta raqamlarini yozib qo'ysak. Karta raqamlar, tam aydanat ссылка lar hammasi bo'ladi. Xohlovchilar donat qilinglar. Agar qilsanglar, нормальный summa tushib qolsa, o'sha chaylar olib kelib, mana bu yerda o'sha sosiska tam туда-сюда lar qilib, tog' yon bag'irlarida o'tiramiz mana. Tog' Boruvchilar aloqaga chiqsa, o'zi aloqaga chiqadi mana shu bolani. Agar kommentariy yozsanglar bo'ldi. Telefonlashaveramiz. Ketdi. Shunaqa gaplar ketdi. Realni bormoqchi bo'lganlar aloqaga chiqsin faqat. Bizlar bilan kelib aylanib Turishga joy topsak bo'lar ekan mana bu yerda. To'g'ri. O'rmonli. Ulug'bek, jang qilamiz. Hozirga bitta. Haqi boramiz. Biza Buyuk Xitoy devoriga qarab yo'l olganmiz. Ajdarho jangchisini yengib qaytamiz. Ketdi. U anula u nariqqa ketishyapti yana. Ballar. Aziz workout. Aytishda oson, ha, borar ekanmiz. Ulug'bek workout. O'sha joyga biza hozir Round bugun 1. Yo'q, boramiz va qaytib uxlaymiz shu yerda. yo'q, uyga. Yo'q, Begom. Uxlaymiz deyishyapti. Keyingi hafta yotib qolish kerak. shu hafta bo'ldi. Ma bugunmi? Ha? Bugun. Bo'ldi. Bugunmi shu haftami? Bugun. Ya qaranglar, keyingi haftaga qilib kelsak, Keyingi powerbankni hafta olib yo'qman kelamiz. уже. Fonarni olib kelamiz keyingi haftaga. Powerbank yo'q-ku. Topamizda, tug'asizlar. Hozir Kechqurun zaryad, telefon zaryadi o'chadi. Nima qilmoqchisizlar keyin? Biza yetib keldik. Yo, uchadigan bu. O, ana balonlar turibdi. Короче, biza narigi tomondan kelib, bu yoqdan chiqdik mana ko'rsatgan. Atta kanat, tam kanatdan chiqiladi, tushiladi, hozir borib Biza piyoda chiqdik. Supuda Hamma ko'rdik. pishkom chiqdik. И Вообще ichishga yeyishga narsalar olmoqchimiz edi, mana shu yerda yotib qolmoqchimiz. Shu ideya ham bor. Agar Xudo xolasa o'xshab qolsa, bugun qolamiz shu yerda, yakshanba Instagram kuni qo'yib ketamiz. yuboraylik, agar 100 ta like yig'sa. Hozir, hozir. 100 ta Story, hozir yig'iladi. storyga. Короче, o'shaning uchun like, Mingta. подписка ni bosaverasizlar. Ketdi u. Storyga yig'iladimi 100 ta like? Hozirda o'ziga. Kechgacha. Yig'iladi bemalol. Istoriyagami yo postga qo'yasizmi? Istoriyaga desanglar 2 soatda yig'ib qo'yishadi, chunki odamlarga tarqatib ham туда-сюда qilib tashlaydi. Jigarlar, biz dam olamiz, и undan keyin bugun yotib qolamiz. Ima! Yotamiz bugun. Mana buni chopamiz bugun. Ayiq bilan birga qo'yib yuboramiz buni. Bir gapir. Birga bir. Yakta yakta. Yo'q, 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 yo'q shart. emas. Yakta ayiqda bilan ketadi. Реально charchadik, и lekin zerikish yo'q menda hozircha. Men zerikmayman. И mana bu брат до конца chiqamiz tepaga deyapti-da. Nima bor Toshli tepada? tog' bor. Boyagi joyi aytganingiz. Undan ham baland joyga chiqamiz Toshli deyapti. toqqa chiqamiz xullas. Tog'da Bormi? Bor, Nima bor tog'da? Zakatda video olamiz dahshat qilib. To'g'ri. Hech kimda anavi yo'qmi? Uzunroq tam yerga soladigan nimadir chayla qurib o'tiradi. 3 kun, 4 kunlab dam olib mana shu yerda yotib qolib, nima deysizlar? Ha. Soqqa bormi? Topamiz. Ha, manzara qarang, voy mana. Yo, tushib ketyapti Aziz aka. Ulug' cho'pon bo'pti-yu. Da cho'ponman, sandaqa qo'ylarni boqib yuraman. Ey, bunaqa qaraymi? Jigar Biz o'g'li biza chiqdik. yana o'sha Ayting. yangi joyi. Chunki eng baland Mana. Good afternoon, my teacher. E, odamniki ekan, qalpoq rasmi mana. Qani? Uni belida turibdi, qornida. Otlar вообще go'zal. E, shahar ani toshib ketganmi? Ha, o'sha yerda aytdilar bu. Sal Shunga borishganmi? Ha, bu o'shanda o'tirishadi. Unaqa toshda ko'p lekin. Shamollar bor. Soat 5 bo'ldi. И biza o'zimizni xohlagan tepalikka chiqa oldik, lekin u yoqga kuch ham yo'q, или vaqtimiz ham yetmaydi. Xudo xohlasa o'sha yerga chiqamiz lekin. Nima deysiz aka? 100% chiqiladi. Qayerga? Tepa, anu tepasi. Agar mana shu video 50 mingta like yig'sa, 50 mingta. Yo'q, biz unga chiqamiz. Anasi Unga bo'lmaydi. chiqamiz. Bitta komanda tur tashkillashtiramizda. Unga chiqamiz. Mana buni ham planlashtirib olamiz. Xohlasa, nasib. Xudo xohlasa. Endi Bitta komanda, чётко komanda yig'amiz. To'rtta mashina qilamiz. Ne? Chodirlarni olamiz. Elektrichkada kelaveramiz. Ya, bari mashina qilish kerak. Продукт larni olib kelish kerak. Chodir olib olamiz. Bosamiz. Yotib Ну, arziydi. Xudo biladi-da bu narsani. Balki o'xshab qoladi. O'xshab qolsa, Ну, Xudo o'xshab xohlasa, qolsa qilaveramiz, Xudo xohlasa. Ну, lekin chiqishga arziydi реально. Agar bular поддержка bosish kerakda lekin. Sizlar bossanglar, Eng zo'ri quyosh hozir o'netda-da. И botgunigacha kutamiz. Hozir ovqatlarni nimadirlar qilib, endi botayotganda ham bir alohida video qilamiz, Xudo xohlasa. Qo'yiladi hamma. Ну, да. Masalan bor lekin. Vlog yaxshi chiqyaptimi yo'qmi bilmayman, kommentariyaga yozinglar. Bular Manimcha полный sizlarga ko'rsataymi yoqyapti deb o'ylayman. hozir? Ну, xohlasang ko'rsatib qo'y atroflarni. Like, подписка sizlardan. 5 soat, yo'q, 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 dam olish bilan 5 soat vaqtimiz Dam olish ketdi bilan deyapti. 5. Ну, arziydi. Oyoqlar og'riyotibdi. Sumka og'ir, o'zimdan og'ir. Ertaga bilmayman qayerga boramiz. Ertaga yurolmay qolamiz yuztalik. O'zi hozir qanday ketishimizni o'ylayapmiz. Quyosh botishi videoga oladigan bo'lsak, biz hozir bunaqasiga boramiz, jigar, bunaqasi tushamiz. Bu yoqqa u do'mbalig'i orqasidan o'tamizda, u mana uni. O'tib tushamiz дальше. O'rtoqlar, нереал balanga chiqib ketib qolamiz, реально boru. Atmosferani ko'rsatgin bitta просто. Вообще chiroyli bu joylar bor-ku. Biza lekin yarim soatdan beri yuryapmiz, hali pastigacha yetib bormaymiz. Уже 25 minutdan oshdi yurganimiz. Lekin tushdik ancha baland. Ancha tushdik lekin baland.